Assalomu alaykum, birodarlar. Mana jomida ham ish boshlandi. Odam o'ta ko'p. Bu yoqda g'isht urilyapti, mana yoqda beton qo'yilyapti, mana yoqda g'isht tashiyapti, yana kelyapti odamlar. O tomda tom yopyapti, bir 50 tadan oshiq, 100 taga yaqin odam ishlayapti. Mana meshelkalar mayda tayyor, sement hamma yo'q, bochka hamma yo'q oldimda. Shu odam kerak, shu xudo. Inshaalloh asrga ko'plashib kelaylik a. Mana. Mayalar buzilyapti, tayyor hamma yo'q. Mana jomida tomi boshlandi. Ey o'rtoqlar mana. Mana. Ustalar уже ochib tashladi, уже obedgacha bitib qolmaydi mana. Mana boshlandi. Ama nariyoqlarga mana atseptlar olinib qoldi mana o'rni. Meshalka hamma yo'q olinib qoldi u yoqqa. Shu xudo hozir yo'q ekansa boshlayoladi desak. 5 ta yonadigan xudo xohlasa atseptdan keyin kelaverasizlar. Ko'pchiliklashib inshaalloh. Meshalkalar hamma yo'q tayyor mana. Meshalka nariyoqda atseptlar bo'ldi. Assalomu alaykum jamoat. Tuzumsizlar. Xudo xohlasa mana aytgan bo'yicha hasharlarimiz boshlanib ketdi. Qirollar keldi, odamlar xizmatda. Xo'p, vaqti borlar kelaveramiz inshaalloh. Assalomu alaykum, yaxshi. Mana Zafar domla o'zi ishlayapti. Pasolnilardan kelsin, mana ustalar bor mana. Mana kichkina bola mana Zafar domla o'zi olyapti mana. Ishlamasa men yaqin olib kelaman ekranga mana. Gapirib bor domla. Oy, kelinglar, oshorga, oy. Domla ishlayapti mana. Soqolni oppoq qilib ishlayapti mana domla. Kelinglar, ey. Assalomu alaykum jamoat. Tuzumsizlar. Xudo xohlasa mana aytgan bo'yicha hasharlarimiz boshlanib ketdi. Qirollar keldi, odamlar xizmatda. Xo'p, vaqti borlar kelaveramiz inshaalloh. Assalomu alaykum, yaxshi. Mana Zafar domla o'zi ishlayapti. Pasolnilardan kelsin, mana ustalar bor mana. Mana kichkina bola mana Zafar domla o'zi olyapti mana. Ishlamasa men yaqin olib kelaman ekranga mana. Gapirib bor domla. Oy, kelinglar, oshorga, oy. Domla ishlayapti mana. Soqolni oppoq qilib ishlayapti mana domla. Kelinglar, ey. Shu jiddiy xudo xohlasa domla. Keyin kesib solib xudo xohlasa bugun bitirishga harakat qilyapmiz inshaalloh. Ha, aka, xudo xohlasa tugatamiz. Ammo ayta 2 so'lda qoldi aka. Bolalar joylashyapti. Ammo ayta bizda svet o'chib qoldi. Ba'zi bir sabablarga ko'ra. Assalomu alaykum aka. Jomidan ответ 98 larga, 95 larda. Aka, 95 lar, 25 tasi mana shu yerda. Ha, ko'ryapsizmi? Bittadan burchatga qo'yadi, mana yerga bolalar. Tugaydi. Assalomu alaykum, aka ukalar, tuzumsizlar. Bo'sh-bo'shlar ham bo'lsa kelaveringlar, jamiyamiz biz ham. 4 kishilamiz. Olyapmiz.